rivojlanish jarayoni insoniyatni tobora yangi izlanishlarga undamoqda. Bunday izlanishlarning samarasini esa siz ekraningizda ko'rib turibsiz. Osmondagi tushlik restorani, agar uni shunday deyish mumkin bo'lsa, Yevropaning ko'zga ko'ringan shaharlaridan mavjud bo'lib, restoran 7 tonnalik platformadan iboratdir. Uni kran yordamida yerdan 50 metr balandga ko'targan holda mijozlarga xizmatni amalga oshiradi. Xuddi odam yerda ovqatlansa bo'lmaydigandek. Ammo restoranning mijozlari ham yetarlicha bo'lib, ular osmonda balandda ovqatlanishga ko'nikishgan bo'lsa kerak. Amsterdam, Parij, Barselona, Madrid, Budapest, Brussel kabi shaharlarda mazkur restoran juda ommabop sanaladi. Ofitsiant, shuningdek bosh oshpaz 50 metr balandlikda 22 ta mijozga xizmat ko'rsatsa, narigi platformada mashoqlar ular ko'nglini balandlikda ko'tarishga harakat qilishadi. O'rindiqlardagi xavfsizlik kamarlari ularning yagona himoyachisidir. Hozirda bunday restoranlar 36 ta shaharda ochilgan bo'lib, mutaxassislarning fikriga ko'ra, ularning xavfsizligi 100% kafolatlangan.